Alo, Kivas mı? Tezroq keling. Ha? O'zlardan o'zlar yiqilib tushdilar. Bir amallab mavki yotqizib qo'ydim. Kasal bo'libdilar bir pasda. Tezroq keling. Hop. Endi shu yetmay turdi. Keyin qilavermay hadib. Tushunmadim. Mani xizmatimni kim qiladi endi bu yog'iga? Kerak bo'lsa boshqa odam olib kelsin. Men qaramayman bularga. Yur bolam. Yana ket. Yur bolam. Qaynonamning kundan kunga kasalliklari ortib, yomonlashib borardi. Qaynonamni shifoxonaga olib bordik. U yerda davolatdik. Keyin biroz vaqt o'tgach uyga olib kelishdi. Men bunday kasal ayolga qaramayman deb janjal chiqardim. Endi esa shu qaynonamni xizmatlarini qilish o'rniga men esa meni xizmatimni kim qiladi deb baqirib xudbinlik qildim. Qaynonangizning qizlari-chi? Ular onasidan xabar olmasmidi? Ha, ular bir oyda 2 marta kelib turishardi. Lekin men ularni taqiqlab qo'ydim. Bir oyda 1 marta, 3 oyda 1 marta kelinglar deb juda katta janjallar qildim. Kichkina qizlari turmush o'rtoqlari bilan xorijga ketganliklari sababli ular kelishmasdi. Lekin katta qizlari kelib turardi. Lekin shu kuni juda yomon ish qilib qo'ydim. Qanday ish? Xudoyim, xavotirob ketaman. Hammasiga shu xotiningiz aybdor. Bilasizmi? Nima deysan endi? Nima qilay? Ha, opajon, tinchlikmi? Kimda ekan ayb? Manda ekanmi ayb? Eshitmadi deb o'yladingizmi? Hamma gapinglarni eshityapman. Ey, sen xotin kim bo'lasanmi o'zi? Nima deyaptilar? O'zini uyiga kelyapti otu uyiga. Nimaga menga tuhmat qiladilar unda? Qoch, yaxshilikcha qoch. Yo'q, qochmayman. Menga umuman tuhmat qilmasinlar. Ketkavot. Nima o'zi olib keldingiz? Ketkavot. Ha, o'sha kasal kampirni ko'rgani kelibdilar-da. Mayli. Qizlari. Dedi. Ey, baqirmang menga. So'rab kelsinlar birinchidan. Mani ko'rgani keladi, onasini ko'rgani keladi, sendan so'ramaydi. Ha, opajon. Mayli, aka qo'yavering. Alloh qo'ysin. Borishingni qil. Yaxshi. Rahmat, berdi. Onajon, axir sizga og'ir ish qilish ham mumkin emas-ku. Bilasiz-ku, nimaga o'zingiz asramaysiz, oyijon? Onajonim, mehribonim. O'g'ri ish qilmayman, bolam. Shu kundalik ishlarda jonim bolam. Aka, bilasiz-ku onamni kasalini. Kasallari mana yana xuruj qilib qo'ygan. Dorilarni ham olib bermagan bo'lsanglar kerak. Bunchalik bu ahvolga tushib qolmasdilar. Qachongacha chidash mumkin axir, akajon? Meni-ku. Uyimga kelmaydigan qilib qo'ydinglar. 3 oydan beri kelmayman uyimga. Endi o'zim ota uyimga ham kela olmaymanmi? Onamga ham qara olmaymanmi, aka? Qanday uyda o'tiraman xotirjam? Dori-darmonlarni olib berish kerak onamni. Akajon, bitta akamsiz. Nimaga shu darajada bo'lib ketdi kenoyim? Sal mundoq qattiqroq turing, aka. Onajon. O'zim uyimga kela olmasam, sizga qara olmasam. Mana.
Qo'y bolam, siqilaverma. Hammasi yaxshi bo'ladi bolam. Aka, olib ketaman onajonim. Uyda o'zim yaxshi qarayman. O'zim ham qarolayman. Aka, hammasini bilaman, tushunaman. Sizni ham yaxshi tushunaman. Sizga ham oson bo'lsin. Mana bir baravallab qarab o'tiraman. Siz boringizni ham yakson qildi bu. Eh, singlim. Bilseydin içimdeki derdimi. Bilgeninde bilerdim. Bir gün hamuşap durmazdım bu hatunlu buydu. İçimdeki derdimi bilmeysen de mammanı medeligini. Buldu aki. Oyumun arsalarını yığama, op gitme. Maylama. Ona can hazır ama kimler yığama. Hop, uzun karıymaz. Xo'z. Xo'z, oyijon, kiyimlaringizni yig'ishtiraman. Onam. Ha, bolajonim. Kechiring, sizga munosib o'g'il bo'la olmadim. Unaqa dema, bolam. Ayni xizmatingizni qiladigan payt siz o'zingizni qiynab qo'ydik. Unaqa dema. Ben hemen yaş görmem. Hemen yaş görmem. Hemen var bolam sen. Geçireyim bana. Hiç sıkılmayayım bolam. Bu da kalırsa yaş bulup kalamam. Belki şu da bulma yanında başkaca olar mı diye. Bana geçireyim ona. Yok ki acıraş. Başka yol güylensem. Bir gün keler oğlum. Yok ne kadar mı bolam. Bu sana hatını. Bolayını mihrini şunu daha sanki yok kıptaşıydı. Sen unutturu aradı bolam, unakma gel, unakma. Hala kuda halası, hemisi yakşı boladı. Sıkılırma. Kuda halası, benim yakşı bu bolama. Siz bu kıyan işinizden kıydanmadınız mı? Uyanmadınız mı? Yok, bilasiz mi? Men... Endi uyumuzda kim xizmat qiladi deb juda o'yladim va o'z onamni xizmatkorlikka olib keldim. Bilasizmi, bu o'z farzandiga xizmat qilish hozir eslasam. Mana ovqat. Mana piyoz. Rahmat. Oyi. Ha? Nima ovqat? A nima bo'pti? Suvmi? Nima xohlaysan? Bor xarajatingdan qildim. Ana muzlatgichda go'shtlar bor-ku. Qimizmi yaxshiroq ovqat? Nima deyapsan? Men senga nima yaxshi ovqat qilib berishim kerak? Nima xohlaysan sen o'zing? Sen o'zing qil ovqatni. Yemayman bu ovqatingizni. Ko'yinini qarayla buni. Kerak bo'lsa tur o'zing qil. Yaxshiroq ovqat qilsangiz bo'ladi, mantimi xonimmi? Senga osonmi xamir yoyish menga? Bu ovqatingizga qornim to'ymaydi meni. To'ymasa o'zing qil. Qilmayman men ovqat. Nimaga qilmasa ekansan? Nimaga keldim bu yoqqa? Kerak bo'lsa qilasan. Men senga yaxshi ovqat qilib berish uchun nima? Kuch kerak, meni davleniyam bor. Men unaqa engasha olmayman. Unaqa ishlarni qila olmayman. Kerak bo'lsa o'zing qil. Qanaqa qissasan? Insofing bormi? Yo'q, insof. Bo'lmaydi ham. Issiz, issiz. Sanday qizni tarbiyalaganimga issiz, o'zimdan o'zim nafratlanaman, sandan ham nafratlanaman. Insofing bormi o'zi sani? Oyijon, nimani eksiz, shuni o'rasiz. Bekordan yetibsan. Shunchalik insofsiz, noinsof bo'lasanmi? Nima men seni uyingda yurgan xizmatkormanmi? Ol Tartuginga ham o'zingga, hamma ro'zg'oringa ham o'zingga. Sanday qizim yo'q meni, manikiga bormaginam. Kelmaginam, men ham kelmayman sanikiga. Bormayman o'sha uyingizga.
Hey ilan. Uz onayını hem çıkıştırmadın he. Hop gelip hizmetkar kıp koyup. Sendeki ilan ayol yok bu dünyada. Hey kup gapırır mıyım buldu. Akıllıyla yıkılıp menge. O katıyam o kat kılıçtı. Çakırmadıyam bro. Çakır kuruyuluk birinci. Zuhra? Zuhra? Hazır. Kim ekan şu paytda? Voy bormila? Ha? Ish kelibsizlar? Zuhra kelmaguncha qo'y. Bormaysan, o'zing eslamaysan aman tuba. Keringlar, kiringlar ichkariga. Kirishga vaqtimiz yo'q bizani. Kirmaymiz. O'zingcha jaspon yoqibsan. Kecha telefonda nima deb urishayotganing men bilan? Narsani ovolishga ovolding. 1 yil bo'ldi. Sal insofing bormi? Ey, menga qara, butunlay urmagin. Xo'limga kirib olib, olgandan keyin bermaydimi o'sha narsani olgandan keyin? Beraman dedim, kunamunchi. 1 yil bo'ldi. Xuddi mahatgadir ko'chib ketayotgandek vohma qilib kelishingni qara uyimga. O'z vaqtida berganini berish kerak edi olgandan keyin. Bo'lsa aqllilik qilmagin, aqlli bo'ldi. Kirlaringga o'lib ichkarida gaplashinglar. İçkardı gaplaşıydı. Yarın ne yapacak hiç bu mısın? Erimde pul yok. Kaynanam kesel bu bir atıptı. Kattan sallıge pulu kıveremem hazır. Kim o günce vay bir birdir gelin sana. Yeni buna kataman götvaldın mı? Ben bilmeyeyim mi yapacak. Uyunge çekildim. Pulum yok. Doğru için değil mi? Yok pulum yok. Bul yapacak desiz. O bütün mahalleyi şarmanda kılım. Kaçı pulumu aldın sen? Kaçı kim aldın? Hama pulum sende durdu. Hop bakırma. Hama eşitledi. Koşunlarla eşitledi hazır. Eşit orta eşitse. Bul İtanınki bakırmasın. O'z vaqtida berganingda shunaqa ish bo'lmasdi. Eshigingacha kelmasdi. Ha, shunaqami? Yaxshi gapga ko'nmayapsizlar, ishonmayapsizlar pulim yo'qligiga. Hozir masalaga militsiya chaqirtiraman. Agar bunaqa baqir chaqir qo'rsalaring. Yaxshilikka shumi seni? Men senga qancha yaxshilik qilganim, militsiya chaqirtiraman. Bo'ldi, qani nimaga tushunmayapsan? Pulim yo'q hozir. Tushunmayman, bo'ladi. Bo'ldi, ket. Hoziroq ketlaring. Bo'lmasam hozir militsiya chaqiraman. Chiqarish endi. Menga qara o'rta. O'sha tillalarni sotayotganim to'g'risida senda isbot qog'oz bormi? Voy, to'g'ri. Kim guvoh? Bumi guvoh? Mana guvoh. Voy, bu tepamizda turmagan, bu faqat gapda ko'rishgan biz bilan. Sen bilan men oldi sotib qo'yotganda bu yonimizda bo'lmagan, guvohing yo'q birinchidan. Senda umuman insof yo'q ekan, ha? Senda insof bormi? Azgina sabr qil deyapman. Qaynanam kasal deyapman senga. Qancha sabr qiling, 1 yildan oshib ketdi-ku. Kutasan endi, qachon pul bo'lsa shunda beraman. Bo'pti chiqinglar xoz bo'lmasam 02 qilib boraman. U o'zi odam emas. Bo'pti chiqlaring hozir 02 qilib boraman. Yeri ham bundan bezgan. Qaynanani kasal qilib tamom qildi. Tag'namchi. Bo'ldi, ko'p gapirma. Seni yer ko'tarib yuribdi, bilasanmi? Yur, xudoga soldim seni. Ey, borlaring, yo'qollaring, tez-tez ketib bor. Boshqalar bostirib kirmanglar hovlimga. Ximoq. Qaytib yuramiz. Biron narsa buyurarmidi? Rasinam. Akka, oyim. Ayrılıp geldi. Ne? Ayrıldık. Onu canımla ayrılıp geldi ya keçu. Oy canım. Yok ya. Yok. Allah. Onam. Yastırıp gitti akka. Ne kıldım onu? Ne kıldım ona? Farzand bulup hizmet kılamadım. Kız düğümde... Umurlarını son güneye mutlu kılamadılar. Ah, kız düğümde can vermek ona be. Beni geçireyim ona. Yine hudbirligim sebep. Kaynanam o'zgalar uyida jon taslim qildi. Hattoki shu ham nasib qilmadi ularga. Meni aybim bilan. Bir ayol bo'lib shu darajada kulfat keltirish mumkin ekanmi? Çünkü topken tutkenim borumdan ayrıldım. İşlerim ham orkaya tortup gitti.
Binoga minib yurgan mashinam ham ustadan chiqmay qoldi. Shunchalar noshukurligida uyga ham borgim kelmay qo'ydi. Onam uchun borardim. Ona izorim ham tashlab ketdi. Endi kim uchun bu hayotda yashashim mumkin? Kimga keragim bor endi? Bu xotin qora yer qildi. Qora yerdan ham battar qildi. Eh, ayol siymosidagi shayton. Taqdirimni shular bitirgan ekanda. Boshida farishta ko'ringan ayol asli ayol qiyofasidagi shayton ekanda. Eh, asrasin bunaqalardan. Asrasin. Shu tariqa hamma mendan bezor bo'ldi. Oradan yillar o'tdi. O'g'lim ham katta bo'lib qoldi. O'g'lim, hozir seni zo'r joyga olib boraman, mazza qilib kelasan. Mazza bo'ladi nima? Mazza bo'ladi, mazza qilib kelasan. Dadamga yetmadim azamot. Ye, nima bo'ldi o'g'lim? Qachondan bir mazing bo'lmayapti? Bog'chada ham shunaqa bo'ladi. Anchadan birimi? Bo'lmasam doktorga bora qolay o'g'lim seni. Yo'q dada, aylanishga boring. Bo'lmasam o'g'lim hozir mazza qilib aylanib kelamiz birga. Keyin doktorga boramiz, xo'pmi? Bo'lmasam orqaga o'tib ol o'g'lim, ketamiz. Boshimizga katta bir sinov tushdi. Qanday sinov? O'g'lim Umidjon og'ir dardga duchor bo'ldi. Shunga aytar ekanlarda ota-onaning qilmishlarining kasri farzandiga urar ekan. Oyim o'zim bo'lmayapti. Jim o'tirgan o'g'lim. Oyi. Ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi? O'zim bo'lmayapti. Ismi chiqyaptimi? Kecha bog'chada shunaqa bo'lib qoldi. Ismi morga o'xshaydi. O'tib ketadi, hozir dori beraman. Hozir to'xtab bitta narsani hal qilyotgandim. Bo'ldi qilgin. Voy, bolam, bolam, nima bo'ldi? Ko'zingni och bolam. Bolam jonim, ko'zingni och jonim. Voy, nima bo'ldi bolam? Voy, tez yordam chaqirish kerak. Bolam, ko'zingni och. Bolam, nima qilsang kerak? Ko'zingni och bolam. Bolajonim, hozir mashinada yotib tursangiz olib kelaman. Bolajonim, ko'zingni och. Bolam, o'zingga kel. O'zingga kel, bolam. O'zingga kel. O'g'lim, o'zingga kel. O'zingga kel. Hamma sani deb bo'ldi. O'chiring, qo'yganlar eshitib qoladi. Sharmanda qilmoqchimisiz meni? Endi esladingmi? Sharmanda garchilikni. Bola ko'rdi sani hamma qilganlaring mana. Hammani o'ldirib niyatingga yetasan san. Ko'ynimga bu gaplar sig'maydi, jim o'tiring. Hamma bizga qarayapti. Ko'yningga qaraydigan joy. Assalomu alaykum. Bolam ota-onasizlarmi? Assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Bolam yaxshimi? Ha, o'zingizni bosing. Yo'q, yo'q, mumkin emas kirish. O'zingizni bosib oling, tinchlaning. Bolangizda hozir farzandingizda o'tkir buyrak yetishmovchiligi sindromi ketyapti. Ahvoli og'ir. Zudlik bilan bolaga buyrak ko'chirib o'tkazishimiz kerak. Nima qilishimiz kerak? Donor topishimiz kerak. Bolangizga buyrak tushadigan donor topish kerak. Unda qanaqa donor, doktor? Donor buyrak beradigan ota-onasidan yoki qarindosh qarindosh urug'larini, u ko'chadan emas, qarindosh urug'lari yoki ota-onasi biron kishinikini tekshirib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Doktor, operatsiyani qachon qilish kerak? Zudlik bilan.
Menga qarang. Agar donor topilmasa, o'zingiz donorlik qilasiz. Chakkangingni o'chirgin. Doktor, iloji bormi? Avvalo xudo harakat qilishimiz kerak, lekin donorni ham hayoti 50 yillik xavf ostida qoladi. Farzandiniki ham, donorniki ham. Hamma bizni keladigan maskanimiz uchun. Har kuni onajonimni yo'qlayman. Tirikliklarida yo'qlolmay xizmatlariga yaroladim. Endi har kuni qabristonga kelib yo'qlashlarimdan foyda bormi? Tirikligida xizmatini qila olmadim. Ona, meni kechiring, kechira olasiz. Mendek bir nobogor farzandingizni kechiring. Bir ayolni eplab xizmatingizga kirgiza olmagan bemehr farzandingizni kechiring ona. Ona jonim, sizni qanchalar sog'inganimni bilsangiz. Ona, shabada bo'lib kelib yuzlarimdan baribir mehrlaringizni berib yuzlarimdan silab o'tib ketdingiz ona. Ona canım, sizni yo'qotishni bilmovdim ona. Ona canım, siz shunchalar asragan, shunchalar mehr qo'ygan nabirangiz bemor bo'lib qoldi. Unga donor kerak edi. Men o'zim unga donorlik qilmoqchiman. Doktorlarning aytishi bo'yicha operatsiyadan chiqmasligim mumkin ekan. Ona, men hammasiga tayyorman. Farzandim uchun, siz asrab avaylagan farzandim uchun men hamma narsaga tayyorman. Ona. Xo'sh, Mijonga nima bo'ldi? Donor topildimi? Topilgan bo'lsa. O'sha donor Umidjonning otasi edi. Bir kun o'zida ikkisidan ham ayrilib qoldim. Men xudbin bo'lmaganimda o'sha dardni yengib chiqarmidi. Hammasiga men aybdorman. O'sha kuni yolg'iz uyimga qaytib kelganman. Thank you.
ey Xudo. Nima bala qilib qo'ydi? Erim yo'q. Bolam yo'q. Bola jonim. Seni sog'indim. Nima qilib qo'ydi? Qanaqa yashayman? Bolam ovozlari eshitilmaydimi? Bolajonim, kechir. Shunda turmush o'rtog'imni qadriga yetmadim. Qaynonamchi. Shundan keyin u uyda ko'p yasha olmadim. Chunki qo'shnilar meni ko'rsa, qo'lini bigiz qilib ko'rsatishar edi. Keyin shu uyni sotdim-u, boshqa joydan uy oldim. Men o'z hikoyamda bir narsani aytmoqchiman. Oilada ayol o'z o'rnini bilish kerak ekan. Oilani muqaddas bilsin, qadriga yetsin. Qaynona, qaynota, turmush o'rtoq, ularni hurmat qilib, xizmatlarini qilib, borida qadriga yetsin. Men qilgan xatolarni boshqa ayollar qilmasligini istayman. Mendan xulosa chiqarsin. Hikoyani eshitib, ochig'i juda ta'sirlandim. Kishining boshiga nima kelsa, barchasiga o'zi sababchi. Xulosa o'zingizdan.